Biz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh subhanahu va taolo 18 ming olamni mo'jizali qilib yaratib, 10 mingini suvni ichida, 8 mingini yer betida yaratib, 8 ming yaratilgan mo'jizasini 4 toifaga bo'ldilar. Odamizot olamiga, hayvonot olamiga, nabotot olamiga, nabotot olamiga bo'lib, eng ulug'ini odam qilib yaratdi. Qolganini insonga bo'ysundirishdi. Shuning uchun odamlarni saydi Odam alayhissalom. Arablar saydi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Habashlar saydi Hazrati Bilal roziyallohu anhu. Rumlar saydi Salmoniy Rumiy. Oylar saydi Ramazon oyi, kechalar saydi Qadr kechasi, kunlar saydi Juma kunidir. Kitoblar saydi Qur'on, Qur'onni saydi Baqara, Baqarani saydi Oyatul Kursidir. Oyatul Kursi 50 kalimadan iborat, har kalimada 50 barakotdir. Kimki namozdan keyin o'qisa, behisht uniki jannat. Har bir narsani onasi bo'lganda, Qur'onda onasi Fotiha surasi Ummul Qur'on deyiladi. 30 pora Qur'onda ma'nolari mujassamlanganligi uchun har bir namozimiz barakatiga o'qishlikni Alloh farz qildi. Har bir narsani qalbi bo'lganda, Qur'onni qalbi Yasin. Kelinchagi bo'lganda Ar-Rohman, mulki bo'lganda Taborak, hujjati bo'lganda Ixlos surasi deydi. Ana endi odamni yaratdim, mehnat mashaqqatga sinovga yaratdim. Odamga ikki nafsni berdim va aql ne'matini berdim. Chorva kabi o'tmay. Hayvonni yaratdim mehnat mashaqqat sinovga. Ana hayvonga ikki nafsni berdim, aql ne'matini bermadim. Odamni bir marta o'ladi, ikki marta yashaydigan qilib yaratdim. Hayvon bir marta yashaydi, ikki marta o'ladigan qilib yaratdim. Bu dunyoda mana o'lganimizdan keyin qayta tirilgandan keyin bizga o'lim yo'q ekan. Hayvon bu dunyoda yashab olar ekan, o'lgandan keyin qayta tirilar ekan, tirilgandan keyin shoxlikni shoxli shoxsizni usib olsa, shoxsiz shoxlikni usib olar ekan, tishlasa tishlab olar ekan. Boshiga bir ursa meni urib olar ekan. O'shalarni olib olgandan keyin kun fayakun bo'lg'il bo'ldi deb turpoqqa aylanib ketar ekan ular. Biz qolamiz ekan. Shunda hech do'zaxda kuyadigan amallari yo'q qolgan mushriklar inagin ashu turpoqqa aylanib ketganini ko'rib turib Allohga nido qilar ekan. Ammani oxirgina oyatini aytadi. Bismillahirrohmanirrohim. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu va yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba deb yig'laymiz ekan. Ey Robbil alamin, bizni odam qilib yaratganingdan ko'ra hayvon qilib yaratganingda turpoqqa aylanib ketsak, endi abadul abad bu do'zaxda qanday o'tga chidaymiz deb yig'lab qolamiz ekan. Shuning uchun ey aql